Kimdir mansab dardida borligin ham unutdi. Kimdir omon kunlarni uxlamay qancha kutdi. Kimdir minbarda turib maqtaydi zar qiymatin. Kimdir mehnatning achchiq totib ko'rdi zahmatin. Kimdir mashina uchun jon berib ishlamoqda. Kimdir tunda kayf qilib kunduzi uxlamoqda. Kimdir axlatga boshin tiqib mashhur bo'lmoqda. Kimdir yig'ib terganin sarflamayin o'lmoqda. Kimdir farzand topolmay sarsonayu ovvora. Kimdir urar go'dagin, aybi nima bechora. Kimdir orzu qiladi oyoq yalang yurmoqni. Dunyo deydi qanaqa, istaydi bir ko'rmoqni. Kimdir sadaqa so'rar but bo'lsa-da oyog'i. Kimdir halollab yeydi peshona teri noni. Kimdir zahmatli umr kechiradi, yig'laydi. Kimdir shukrona qilmay yuraklarni tig'laydi. Dunyo kimdirla obod, umr o'tmoqda sokin. Fasl yillar almashib qarimoqdamiz sekin. Deymiz. Shu qulog'im tinch, jim tursang indamaydi. Hayot o'z o'zingniki. Kimdir baxtni bermaydi.